Buyoqqa mol ushla xotiningni. Kerak emas menga bu xotin boshingizdan qosni olib kelgan keliniz. Siz olib keldingizmi, o'zingiz quchoqlab o'tiring endi. Turxuni sog'lig'ini qarang, oy, etlarim jimirlab ketdi. Kal bolangizga bering, menga kerak emas umuman. Aji kuku, smoky chuchu. Inangni kuku, men senga yosh bolamanmi? Aldab-sildab ko'nglimga kirolmoqchisan-da o'zingcha. Umr haq yurakchimda qorovaydan boshqasiga joyi yo'q. Qanisan-o? Stopirlar, jinna kirib olgan buni ichiga to'g'ri qildim. Enajonim, men sizga yana bir marta aytaman, buni tag-tugini surishtiring, uni tutqanog'i borga o'xshaydi. Hujjat tayyorlab yashirgan kasalligini. Hozir nima ko'p softa dokument qilib beradigan kirsa 2 so'm bersang, o'likda ham tirik yozib beradi bular. Qaqa ketding yo alvasti, shu baqa. Kemal vastasi dattalingiz chiqaraman, daqa keling. Dod, oyjab faring. O'ldirishyapti, mana o'ldiryapti meni. Jiprihoy, sen bilan kelishib olamiz. To'g'risini aytsam, hali beri yosh o'lib ketish niyatim yo'q. Bu inam uylantirdimi bo'ldi, bu bir umrlik degani. Ko'ryapman, sen ham normal ekansan. O'shaning uchun normal er-xotin rolini o'ynaymiz-da, inamni ko'ndiramiz. Vaqt soati kelganda ikkovimiz ham ayro bo'lamiz. Sen o'z yo'lingda, men o'z yo'limda. Kelishdikmi? Ozgincha yashaymizda, xarakterimiz to'g'ri kelmadi, bola bo'lmayapti, inajonimizga kechiring, biz ajralamiz deymizda, bo'ptimi? Kelishamizmi shunaqa desak? Menimcha ming'irladingiz, uxlashga qo'yasizmi yo'qmi? Yemol, senga faqat uxlash bo'lsa, ovqat yeyish bo'lsa, men mana siqilib ozib ketdim.